Sport bu birinchi navbatda salomatlikni mustahkamlash, tafakkur bilan bir vaqtda tanani ham chiniqtirishni talab etuvchi inson hayotining asli o'zgarmas yo'nalishlaridan biri. Azaldan sport bilan shug'ullanish insonga xos xususiyat bo'lgan. Qadimgi Misr va Rim yozma manbalari sharq mamlakatlarining mitiktoshlarida o'sha davr odamlarining ham jismoniy mashg'ulotlar bilan shug'ullanganliklarini ko'rish mumkin. Yunonistonda esa sport san'at darajasigacha ko'tarildi va Olimpiya o'yinlariga asos solindi. Zamonaviy dunyoda esa sport, siyosat, iqtisodiyot, turizm, aholi sog'lig'ini saqlash kabi muhim davlat organlari qatorida qayd etiladi. Hech bir narsa mamlakatni sportchilik dunyoga tanita olmaydi. Manny Pacquiao ismli sportchi Filippin davlatining ramzi bo'lsa, Usain Boltni Jamaika degan davlatdan ko'ra odamlar yaxshiroq taniydi. Men dzyudo sport turi bilan 10 yoshimdan buyon shug'ullanib kelmoqdaman. Hozirga qadar ko'p marta O'zbekiston chempioni bo'ldim, Osiyo chempioni sovrindori. Vengriya davlati Budapesht shahrida bo'lib o'tgan jahon chempionatida jamoaviy bahslarda bronza medalni qo'lga kiritdik. Ko'cha-ko'ylarda yurganimni ham harakat qilaman qo'limdan kelgancha boshqa odamlarga, boshqa sportchilarga nisbatan tarbiyam bilan ajratirishga harakat qilaman. Kuchimni iloji boricha sport musobaqalariga, vatanimizni himoyasiga sarflashga harakat qilaman. Sportning insonga beradigan imkoniyatlari ko'p. Faqat undan o'z vaqtida, o'z joyida foydalanish kerak. Afsuski, ayrim o'z kuchini gilam yoki ringda emas, ko'chada ko'rsatishni xush ko'ruvchi, bo'rtib chiqqan bilaklardan odamlarga ziyon yetkazishda foydalanadigan yigitlar so'nggi vaqtlarda ko'payib qoldi. Aslida esa har qanday ustoz ko'rgan sportchiga murabbiyi doim bu kabi qaltis vaziyatlardan yiroq yurishni o'rgatadi. Sportni yaxshi tushunmagan, sportda bir kun, ikki kun kelib, qo'l jangi usullarini o'rganib, o'zicha ko'chada men urushib bilaman degan fikrda bo'lib, ular bilan har xil sovuq qurollar olib, o'zlari janjallashib, bir-birlarini jarohatlab, bular sportchi hisoblanmaydi. Chunki bular ko'chada sportni tushunmaydigan bolalar bu ishlar bilan qilib kelyapti hozirda. Hozir bizani shogirdlarimizning orasida yo o'sha bizaga qatnashib ketgan shogirdlarimizning ham orasida ko'plab jahon chempionlari, Osiyo chempionlari bor. Ularning har bittasi 3-4 ta ko'chada yurgan oddiy odamlarga kuchi yetadi. Bemalol 3-4 kishini brassog ham qilib yutishi mumkin, udishenlar qilishi mumkin, og'ritish usullari qilishi mumkin, 3-4 kishini yutishi mumkin, yengishi mumkin. Bu sirlarni hammasini, kurash sirini, qo'l jangi sirlarini, qolaversa mana sambo, dzyudo sport turlarini, boshqa sirlarni ham mana shu respublikamizni bayrog'ini ko'tarish uchun, respublikamizni gimni madhiyalarini yangratish uchun sarf qilish uchun bularga nasihatlar beriladi va tarbiyaviy ishlar olib boramiz. Endi sport sifatida kuchi bor inson o'z kuchini ringda yoki sport arenasida ko'rsatish kerak deb o'ylayman. Chunki sportchilar har doim bosiq bo'lishi kerak. Mana shu o'zini bosa bilishni bilish kerak. Eng kuchli sportchi aqlli sportchi hisoblanadi. Aqlli sportchi qayerda? Nafaqat ringda, balki ko'chada ham o'zini tartibli insonga rioya qilish kerak. Bir inson bilan tortishib qolganda uzr so'rash men o'ylayman, bu o'g'il bola uchun uyat ish emas. Bor kuchini ringda ko'rsatadi yoki sport arenalarida ko'rsatadi. Men shuning uchun biz tengdoshlarimizga, yoshlarga maslahat bermoqchiman. Iloji sport bilan shug'ullaninglar, to'g'ri yo'lda yuringlar. Ko'chada urushmasdan, chunki sizlarni ham orqalaringda ota-onalaring kutib o'tirishdi. Ularni ham o'ylanglar, chunki sizlarni orqalaringdan ota-onalaring qiynalib yig'lab qolishdi. O'shaning uchun sport sifatida ularga iloji bo'lsa kechki payt mana shunaqa diskotekaga, ko'chalarda yurishni kamaytiringlar va tartib insonga rioya qilib, sport bilan muntazam ravishda shug'ullanishni talab qilaman. Siz ko'rgan tasvirlarda O'zbekistonda yuz bergan sportchilar bilan bog'liq ko'ngilsiz hodisalar aks etgan. Ulardan eng shov-shuvlisi 2018-yil 9-avgustga o'tar kechasi Toshkent shahrining Yunusobod tumanida ro'y bergan sportchi Jamshid Kenjayev bilan bog'liq holat. Bu haqda ommaviy axborot vositalarida ko'p va xo'p gapirildi. Tafsilotlar ko'pchilikka yaxshi ma'lum. Tungi klubdagi tortishuv oqibatida yuzaga kelgan pichoqbozlik sportchini oramizdan olib ketdi. Yana bir holatda joriy yilning 17-avgust kuni Qashqadaryoda sport ustasi Elbek Rahimov o'ldirib ketildi. Ma'lum qilinishicha 7 nafar yigit Elbek Rahimovni uyi oldida sovuq qurollar bilan kutib turgan va og'ir tan jarohati yetkazgan holda Gentra avtomashinasida majburlab olib ketib, Chiroqchi tumani tibbiyot birlashmasiga tashlab ketishgan.
Tez fırsatta Qarshi shahrida sodir etilgan jinoyat yuzasidan matbuot anjumani o'tkazildi. Unda Ichki ishlar vaziri, bosh prokuror va oliy sud raisi ishtirok etib, hodisa tafsilotlari va olib borilayotgan tergov surishtiruv ishlari bo'yicha batafsil ma'lumot berildi. Jamshid Kenjayev va Elbek Rahimovning o'ldirilishi tasodifan sodir bo'lmadi. Oqibatda esa ikki oila ishongan tog'idan ayrildi. Mazkur jinoyatlar ortida turgan jihatlar bugun har birimizni o'ylantira oladigan masala. Sportchi sifatida tanilib, turli muammolarga, janjalli vaziyatlarga aralashib, o'z kelajagiga putur yetkazib qo'yayotgan yoshlar sport tinchlik elchisi ekanligini unutmasliklari darkor. Biroq turli ta'sir qiluvchi omillar ularning xarakterida o'zgarishlarni keltirib chiqarmoqda. Karate sport turiga qatnashganimda menga bizlarga trenerimiz shunday tarbiya berganki, sport faqatgina sportsmen uchun o'zini himoya qilish uchun kerak bo'ladi. Keyinchalik men bu narsani psixologiya sekin o'rganib, shu narsani tushunib yetdimki, haqiqatan ham inson agar o'sha meni trenerim aytgan gapiday, inson o'zini agressiyasini boshqacha qilib aytganda agressiyasini jilovlay olmasa, o'sha narsani namoyon qiladigan bo'lsa, keyinchalik bu insonda bu narsa shakllanib qolib, bir xulq-atvor kabi xulq-atvorda shakllanib qoladi agressiya. Ya'ni har bir narsaga inson agressiya bilan, tajovuzkorlik bilan, jizzakilik bilan javob qaytara boshlaydi. Va bu oqibatda o'z-o'ziga zarar yetkazayotganligini ham tushunmasligi mumkin. Jinoyatni o'zini oladigan bo'lsak, bu yerda ko'proq agressiv xulq-atvorga ega bo'lgan insonlar destruktiv xulq-atvorda bo'ladi. Ya'ni demoqchi bo'lganim, bu narsaga agressiv tajovuzkorlik ko'rinishda namoyon etilgan xatti-harakatlarga moyil hisoblanadi ushbu shaxslar. Endi qarangki, kuch ma'nosida nafaqat bu jismoniy kuch, keyin aqlan ham kuch. Aqlli odam ham kuchga ega deyishadi. Umuman kuch ma'nosida olganimizda biz endi men hayron qolaman. Biz insonmizki, biz hayvon emasmiz. Boya aytganimdek, bu kuchni hozirgi darajaga yetish, masalan deylik, bir voyaga yetgan yigit bo'lsa, shu voyaga yetguncha ne mashaqqatlar bilan ota-onasi, yurti, vatani, ularni ustozlari hamma harakat qiladi va jismoniy kuch bilan birgalikda aqliy kuchini berishda ancha mehnatlar sarflanadi. Endi bu berilgan kuchni yaxshilikka ishlatish kerak. Qachonki yaxshilikka ishlatsa, bu insonni nima deydi? Nafaqat u kuch bergan ota-onasi, boshqasi, butun vatan yaxshi ko'radi. Afsuslar bo'lsinki, guruch kurmaksiz bo'lmaganidek, mana shu sportchilarning orasida ham buni bir zo'ravonlik yoki bir kimnidir haq huquqini talab qilish uchun bir qurol sifatida foydalanayotgan yoki bo'lmasam inchunun shuni bir sportni qandaydir bir boshqacha bir musobaqa aylantirib haligi ko'cha janjallarini uyushtirayotganlar yaxshi emas. Bir nechta voqealar bo'ldi shu kunlarda. Ayniqsa men Qashqadaryoliman. Qashqadaryoda daryodagi o'sha yaxshi sportchimiz shu kaltaklar ostida ming afsuski qazo qildi. Bu to'qlikka sho'xlik. Rasman to'qlikka sho'xlik. Hukumatimiz, prezidentimiz shunaqa sharoitlar qilib beryapti. Qara, xohlasang ana ko'rsat o'zingni. Xohlasang bor, chempionatga qaytga, xohlaganingni qilgin. Mana yuzaga chiq deb sharoit qilib beryapti. Bunga to'qlikka sho'xlik. Men buni qoralayman. Judayam qoralayman. Inson o'z kuchidan aql bilan foydalanishi kerak. Oramizda shunday odamlar borki, bir vaqtni o'zida bir necha odam bilan mushlashib, bemalol yer tishlata oladi. Biroq ular bu bilan faxrlanmaydi, balki bu kuchdan kerakli joyda foydalanadi. 2019-yil Qozog'istonda xalqaro musobaqada ishtirok etib, faxrli birinchi o'rinni oldik va u yerda alvon bereti sohibi bo'ldik. Bizning yo'nalish bo'yicha eng cho'qqilardan bittasi shu alvon berit sohibi bo'lish. Ko'chada har xil vaziyat bo'ladi. Ayniqsa xizmatdan qaytib ketayotganimizda, charchab ketayotganimizda yoshlarimiz turtilib o'tib ketadi. To'g'rimda turgan har qanday raqibga kuchim ham, aqlim ham yetadi.
lekin o'sha paytda men biroz uzrimni so'rab ketaman. O'sha kuchni qayerda ishlatishga o'zim bilaman. O'sha vatanimizni bayrog'ini, davlatimiz sarhadlarini himoya qilishda ishladim o'sha kuchni, aqlimni ham. Bu beyzbol tayog'i. Mazkur sport turi bilan asosan Shimoliy Amerika va Sharqiy Osiyo mamlakatlarida shug'ullanishadi. Shaxsan men O'zbekiston hududida 3-4 ta yigit to'planib, beyzbol yoki softbol o'ynaganini ko'rmaganman. Ko'rib turganingizdek, inson tanasiga yetarlicha shikast yetkazishi mumkin bo'lgan bu tayoqdan turli maqsadlarda foydalanish mumkin. Farq shundaki, meni bu tarvuzda hech qanday adovatim yo'q edi. 2021-yilning 7 oyi davomida ichki ishlar organlari xodimlari tomonidan olib borilgan profilaktik va tezkor tadbirlar natijasida sovuq qurol yoki sovuq qurol sifatida foydalanish mumkin bo'lgan ko'plab buyumlar olindi. Jumladan 13422 ta pichoq, 145 ta kastet suriken, 281 ta to'qmoq bita, 330 ta boshqa xavfli buyumlarni olib yurgan shaxslar aniqlandi. Profilaktik tadbirlar natijasida og'ir oqibatga olib kelishi mumkin bo'lgan ko'plab vaziyatlarning oldi olinmoqda. 2021-yilning 18-iyun kuni soat 13:30 da Farg'ona shahar Oqariq ko'chasida 2 ta avtomashina ishtirokida sodir bo'lgan yo'l transport hodisasi 2 mashina egalarining katta janjaliga aylanib ketgan. Bir joyda ko'rishib, o'zaro orani ochiq qilib olishga kelishgan 2 tarafdan 20 ga yaqin yosh yigitlar Taraqqiyot 2001 mas'uliyati cheklangan jamiyati hovlisida to'plangan. Janjal boshlangan vaqtda hodisa ishtirokchilari vaziyatdan xabardor bo'lgan Farg'ona viloyati ichki ishlar boshqarmasi, jinoyat qidiruv boshqarmasi, tezkor vazifalarni bajaruvchi safarbarlik otryadi, Davlat xavfsizlik xizmati va Milliy gvardiya boshqarmasi harbiy qismi hamda Farg'ona shahar bo'yicha ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi xodimlari tomonidan qo'lga olingan. Voqea joyidan ko'plab o'tkir tig'li jismlar, pichoq va qilichlar, tan jarohati yetkazishi mumkin bo'lgan buyumlar, hatto giyohvandlik vositalari olindi. 8 nafar shaxs protsessual tartibda ushlandi. 9 nafar shaxslar 15 sutka ma'muriy qamoq jazosiga tortildi. Holat yuzasidan Farg'ona shahar ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi tergov bo'limi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 277-moddasi 3-qismi B bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Farg'onadagi hodisa bo'yicha javobgarlikka tortilgan shaxslarning asosiy qismi bilagi kuchga to'lgan, muskullarga ishlov bergan yigitlar edi. Bu kuchdan ular ezgu maqsadda foydalanishlari ham mumkin edi, biroq unday bo'lmadi va ular qilmishlari uchun qonun oldida javob berishlariga to'g'ri keladi. Ha, qonun hamma uchun barobar. Jinoyatga jazo muqarrar.